Hali 1 metr u aytdi, ular aytgan daraja bo'lgan yo'q hali. Endi bir tarafi u yoqda muzlab qoladi, deyapti. Endi u men nima qilyapman? Muzlab qolsa men bolamni tashab qo'yishim kerakmi? Bolam qolish kerakmi shu suv tagida? Nima qilishim kerakman? Hayron bo'lyapman, boshim qatiyapti. Nima deyishga boshim qatiyapti mana to'g'ri. Nima deyishga boshim qatiyapti? Nima deyishga boshim qatiyapti? Baribir bugun pasaygani bilan chuqur suv. Suv chuqur, odamni bo'ylayapti-yu. Bu suvga tushib bo'lmasa, hozir 1 metr bo'lsa bemalol mana mana shu kiyimni tushib yursangiz bemalol bo'ladi-da. Misol 1 metr bo'lsa oyog'da ichi bo'lmasa, paypaslab ketsangiz, hozir 1 metr tushadigan bo'lsa, o'rtada bitta nima qoladi xolosda. Ham masofa qisqayadi, nimani? To'g'ri. Ham anaqa bo'ladi, bemalol bo'lib qoladi. Men shunchalik bo'lgan yana 1 metr hech narsa qilmaydi, shunchalik suv pasayganda yana. İltimos, şu katta tepada oturganlar şu yordam beringlar shunga. Topib olay shu bola. Topib olay shu bolani. Qancha vaqt tusha berishmoqchi shunaqa pasaytirib? Ertaga obedgacha deyishyapti. Ertaga obedgacha men topa olmasam, keyin suvni qo'yib yuborishadimi, keyin nima qilaman? Keyin qatga boramanmi? Agar mabodo Xudoim bersin, ilohim topib olaylik. Yo topa olmay qolsam nima qilaman suvni qo'yib yuborasiz keyin? Lekin tushadi deb aytishyapti. Aytishyapti, tushadi deyishyapti. O tepalar deyapti, qurilgan deyishyapti. Men endi ko'zim bilan ko'rganim yo'q. Balkim endi 1-2 soatda yana tushadi deyishyapti. Ajab emas. Ularga ham rahmat, ularni ham tushunish kerak. Ularni ham endi suv tashlab yuborsak bu bo'ladi deyishyapti. Endi balkim to'g'ridir. Balkim rostdir. Endi unisi menga qorong'i endi. Faqat mani maqsadim shu bolamni topvosam bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Qutqarish o'sha o'qtarish jarayonlari ancha mukammallashdimi bugundan? Ha, bugun yaxshi. Xodimlarga umuman e'tirozim ham yo'q, boshqa ham yo'q. Rahmat, ular maladez, ular shunchalik yana qilyapti. Mana hokim buvamiz nachalnik meliza keldi mana. Sizlar kelyapsizlar, rahmat hammalaringga. Hammalaringga. Mana o'tda mana Absamat akam bor, mana uchastka boshlig'i. U tikka yuribdi misol. Suv boshqarmasinikilar endi qo'ldan kelgancha pasaytiryapti. Shu iltimos yana jindek. Shunchasi bo'ldi-ku, bo'larkani shunchasi. Shunchasi bo'larkani, qissa bo'larkani, bo'lmaydi deyishyapti. Shu bo'larkani qissa mana tushyapti-ku. Shuni yana ham ozgina iltimos, shu bolamni topib olay. Topib olay iltimos. Shuni bo'larkani mana qissa ozgina bo'larkani. Yana ham jindek tushirib beringlar iltimos. Belgilangan joyga borib hududingizda stansiyaga borasiz, mana fuqarolar jamoatchilik yordamida foydalanasiz. Sizdan tashqari qolgan yana 20 ta xodim biriktirildi. Joyga borganingizda stansiyadagi shu tinadi xodimlariga, fuqarolarimizga, shu joyda harakatlanadigan fermerlarimiz bo'lishi mumkin, doimiy qatnaydigan transport vositasi bo'lishini to'xtatib, haydovchilarga tushuntiringlar. Shunaqa 22 dekabr kuni bizni hududimizda kech soat 19:20 voyaga yetmagan 2004-yil tug'ilgan bola kanalga tushib ketib topilmayapti hozirgi kunda. Bu holat bo'yicha qidiruv e'lon qilingan. Men Yozyovon tumani ichki ishlar xodimiman. Telefon raqamim shu, mana
Biron bir holat ko'rsangiz, biron bir voqeani eshitadigan bo'lsangiz, bizga zudlik bilan xabar qilinglar, telefon nomerga berib ketsalaring, o'sha joyda harakatlangan fuqarolarimiz to'g'ri tushunadi. Ayrim fuqarolarimiz ko'rib qo'rqishi mumkin, ayta olmasligi mumkin. U o'zlari olish shart emas, tushuntirsalaring bo'ldi, biz o'zimiz yetib kelamiz deydi. Mana bugun farqatda qarorni kanalib, sathga 1 metrga tushdi, kechikib yana suv ko'payib qolishi mumkin. Shuning uchun tushuntirib, kun davomida o'sha hududda bo'lasizlar. Tushundilaringmi? Shu hududdan fuqarolarga tushuntirib joydan siljimizlar. Piyoda harakatlanasiz. Bitta fuqaro jamoatchi uyingizda, ikkita xodim tomonga yurib, birga birga sekin harakatlanasiz. Nechta kilometrga umumiy uzunligi? 17 km. 17 km da yurasizlar. Tushundilaringmi? Tomonga borasizlar, kelasizlar. O'sha joydan telefonda gaplashamiz. Xodo xodimlar, jamoatchilarga yordam beryapti. Xo'p. Chuqur bo'lasiz hammalaringiz. O'zingizni xavfsiz bilan o'ylab birinchi o'rinda. Xuddi o'zingizni, ukangizni, o'zingizni jigaringizni izlagandek bo'linglar. İnsan ko'ngildan chin samimiy munosabatda bo'lib, o'zingiz yaqiningizni, o'zingiz o'g'lingizni, o'zingiz jigaringizni izlasangiz, xudo xolasi bugun topadi shuni. Xudo xolasi topamiz. Yuzimizga yaro bo'lar mana favqulodda vaziyatlar boshqarmasining xodimlari ham bir tur jamoatchiligi hamma turga ishlashyapti. Butun xalqimiz, butun xalqimiz kutyapti bu narsani. Butun ijtimoiy tarmoqda ham rahbariyatimiz ham, viloyat ichki ishlar boshqarma rahbariyatimiz ham, ichki ishlar vazir rahbariyatini nazorat qilib olingan bu narsa. Topishimiz kerak, vazifamiz shuni topish. Sizdan tashqari yana 20 ta xodim mana joyga chiqib ketdi. Sizni namuna sifatida ko'rsatyapman. Xo'p, joyiga borasiz. Yangilik bo'lishidan biroz xabar chiqish bilan zudlik bilan telefonga xabarga chiqasiz. Fuqarolarga tushuntiring. Ko'rsalaring bo'ldi, bizga aytinglar, biz o'zimiz yetib kelamiz. Uni olishingiz yoki bo'lmasa ulardan qo'rqmaymiz. Sizda tergovga, surishtiruvga juda qiynamaymiz. Savol javob qil. Bizga xabar bersangiz bo'ldi deyinglar. Xo'p, tushuntiringlar. Keyin kechib ket, soat 20:00 da muhokama bo'ladi. Toshkent apparatdan dog'iz kelib qolyapti-ku yo'lda ekan hozir. U ham hali lotga o'xshagan narsa, tayda kamerasi bor-da, kamerada ko'radi hozir. Hozir kelib qolsa u ham yaxshi bo'ladi. Hozir kelyapti. Kelyapti apparat hozir yaqinda kelib bo'ladi. Kamerasi bor, tayda ko'radi shu tayda. Layqasi buni bo'lmasin. Ko'radi, kamerasi ko'radi uni. Kuchli unib qoladi bunda. Ha, yetib kelib qoldi xolasi ko'radi. Xolasi. Bugun natija bo'ladi. Bugun xolasi bo'ladi. Qo'shin tumanlarga hammasiga berib yubordik hozir. Osonidan beri tezroq chiqsin endi. Shuncha kundan beri Xudoga ham oxirimiz yetib bor. Xudo xolasi bizni o'zimiz yaroq qilsin, topib qo'ysin. Aytganingizdek, suv pasaydi, mana rahmat sizga. 1 metr sathga bo'ldi. Mana bolalar kirib qidirishyapti. Suv sathi ko'rinadi, chunki bu joyimizda, voqe joyimizda 1 metr sathi bo'lgan suv, lekin qo'shni tumanlarimizda Rishton, Chukubrey, Bozor tumanlarimizda umuman suv sathi harakati to'xtagan. Sababi suvni tayyorini real holatda ko'rinib turibdi harakatlar. Chunki bu endi oqim shunaqaki. Hozir biz voqe joyimizdan 5 arqacha 5 arqa suv qolmayapti mana. Hozir O'zbekiston fuqaro tumanlariga gaplashib, ulardan suv qolmagan. Ular ham joydagi xodimlar ham, profilaktika inspektorlar ham joyga chiqib yordam berishyapti. Jamoat har bittasi borib kelgan. Hamma joyda xodimlar bor. Ishlar olib boraman. Qidiruv surishtiruv olib boraman. Bitta ham bor xodimlarimiz. O'zimiz tumanlar ham, viloyat ichki ishlar boshqarmasining xodimlari kelgan. Birga joyda hammasi xizmat vazifasini bajarib, joyda ular bilan telefonda gaplashdikmiz. Xo'shnaqa. Xo'sh. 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 Bugun yaxshi natija bo'ladi. Joyingizga borasiz, hududingiz uchastkaga. Qaysi hududga tushdingiz siz? Chukubrey tumani, yo'q, 9-chi postga. Chukubrey tumani 9-chi postga borasiz, hozir mana jamoatchilik bilan birgalikda borib, o'sha joyda kanalni bir tomonda o'zingiz qaraysiz, bir tomonda jamoatchilik vakillari, profilaktika inspektorini gaplashamiz. Tushunadim. Hududga topshirib berishgan boshqarma boshlig'imiz joyda hududdagi profilaktika inspektoriga yordam beradi. Ikkin borganingizda ko'chamizdagi shu harakatlanadigan transport vositasi haydovchilariga, do'kon egalariga, fermer xo'jaligiga, fermer ishchilariga, nima yashovchi fuqarolarga ogohlantirib telefon raqamingizni bering. Bizning hududimizda Yozyovon tuman ichki ishlar bo'limi xodimiman men. 22 dekabr kuni voyaga yetmagan 2004 yil tug'ilgan bola kanalga tushib ketib topilmayapti. Qidiruv e'lon qilingan, qidiruv surishtiruv ishlari boshlanyapti. Bunday holatni ko'radigan bo'lsangiz, bizga zudlik bilan xabar beringlar deb telefon nomer berib kelasiz, ichki ishlar nomerini yoki 102 ga telefon qilasiz. Bu surishtiruv qidiruv ishlari davomida yordam bersa yaxshi bo'ladi. Tushundingizmi? Xizmat qilasiz, o'zingizni xushyorligingizni ochilib, istiqildan bajarasiz, joydan turib telefon qilasiz. Har bir holat bo'yicha o'shadan turib telefon qilasiz, o'sha telefon bo'yicha biz gaplashtiramiz. Kechki 20:00 da muhokamasi bo'ladi. Fuqarolarga tushuntirib, rasmga olib, o'zlari shu yerda gaplashib. Tushuntira oldimmi? Tushunardim. O'zingizni xushyorlikdan birinchi o'rinda o'ylanglar. Ikki kun qolaversa xizmat vazifasini istiqildan bajaring. Yes, shunday. Yetib bo'ldi. Xizmat joyiga. Xo'p. 22-chi kuni men uyda ishlarim chiqib qoldi, maktabga kelib olmadim. Keyin xullas abeddan keyin 5:30larda Islomjon telefon qildi. Telefon qilib aytdiki, "Avurta desam, kelmasang bo'lmaydi" dedi. Deyodi, "Nimaga?" desam, "Abdulazizcha ichib olibdi, kanal bo'yida kayib" dedi. Deyodi, "Diyor yashatamiz" desam, "Ha, diyor kanalimiz ham yashatamiz." Yig'lab o'tiribdi hozir aytdi, "Baqirsaq qilyapti" deyodi. "Atcha to'xtab turish" dedim, "Shab turish, boraman hozir" dedim. "Ha, bo'ldi" dedi, "Aspetda keldim." U kelgunimgacha o'zi diyor bilan telefon qildi, "Kelyapsanmi?" dedi. "Ha, chiqib oldim" dedim. Bordim, mana shu ketyapdim. Yana telefon, o'zim telefon qildim, qayta sallardi. Qayerga yuraverib telefon qildim.
Aşağı kanal bölge çıkardığından kendim kaptaman yürüp doğru kele orsayın ozu bakar yaptım Abdülaziz'i. Ne hamopta dedi. Dedim bordum. Borsam Abdülaziz bekim o gene gen. Kendim tohtardım tohtardım Abdülaziz'i sen yorumdan çıktı. Paske çıkıp gitken gen. Çıkıldı. Ha orta ne böyle yaptı dedim. Orta bir yarım yıldan beri oyun kılıp yürüyen gen. Diyordu. Bir takıza kanı o dedim. Hala dedim. Yani yoşsan dedim. Bizge gerek sen dedim. Sen ya ben özümü öldüremem. Doydum hayattan diyordu. Ya cinli mi sen dedi. Şeyin paske düştü. Paske düştü oldu. Orta baka çık dedi. Dedi. Biz onu taşa uğradık ama oylamadı. Paske düştü oldu. Ke orta baka dedim. Sen İslamcan ayet oldu. Ben gede askeri yaptık kendim dedi. Diyor. Dedin ki leken bu sefer dedim. Çık tepe geldim. Dedin kütü o gün dedim. Sen ya dedim ben kireye basmam. Ben hiç kim geldi diyordu. Keyin biz onu taşa uğradı oylamadı. Orkasıya karadı. Taşadı. Ben şu sırada orkasından kenar boyu geçtim. Svetini yoktum. Karadım, bir metre şıngıdı, şıngıp çıkınca diyor birbirine sonra yetini oldu tepede. Şöyle sakra açtım, diyor bir içini kep durup, bir de şıngıp çıkkandan ki diyor bir sakradı. Sakra gendan ki diyor, Abdülaziz çüşüp etti, su içi tayge. Kendi kalp çıkmadı, diyor bir yana bir de şıngıdı, ağabeyi karadı çıkıp durup, kendi çeke gekeli oldu, tort oldu. Sılamam, geçim oldu, Türsili turdu, Türsili buluş oldu bunların. Kendi çıkmadı, kendi bakır çakır kaldı, yoldan damaz keliyatı oldun, tostu keti vardı dedi damaz. Kendi yanakta damaz keliyatı oldun, yolu çıkıp tohtattı. Tohtattı oldu, o ayıttı ki, nümakalı ile akadı, ben de halatı bu balı oldu. Aki ayıttı ki, işte, bir rüzgü telefon kılıyorlar dedi, bir rüzgü üç geldi dedi. Ama dedi ki, İslamcan telefon kıldı, kendi keldi, kendi aşına kalk oldu, aşkından dedi. Okuştan kendi, Abdülaziz bana telefon kıldı, telefon kılıp telegramiye kirdi oldu. Kirsam o'sha qiz bilan yozishgan SMS'larni tashadi. Tashab tashagan ekan ko'rib, keyin butqachida ishim bor edi. Butqachi ham ne kelsam, u o'shaning ichida telefon qildi menga Abdulaziz. Telefon qilib kanaldovga chiqib olganman dedi. Keyin yugurib chiqdim. Kanaldovga chiqsam, ichib olgan ekan, mast edi ekan. Keyin yig'lab o'sha qiz haqida gapirdi. 1,5 yildan beri o'yin qilib yurgan ekan dedi. Keyin men uni eplolmay, keyin Diyorbeyga chaqirdim telefon qilib. Telefon qilib chaqirsam, uning ichida u menga yig'lab, ichib o'tirdi ekan oldi bo'yida. Uning ichida bu bola keldi. Kelodi, bunga ham o'sha arzoqol qilib, u qiz haqida gapirib, nima qildi. Keyin uni ham tinchlantirib, u bu qildi. Tasalli berib o'tirganimizdan keyin u pitirchilab, nima qildi. Shuning ichida u qizga telefon qildi. U qizga telefon qilib, o'sha sababini so'radi. Nima o'yin qilding meni, u qilding dedi. U qiz indamadi. Indamay, keyin telefonni o'chirdi. Keyin uning ichida Diyorbek keldi. Sarvarga telefon qildi. Sarvarga yozdan keyin u pitirchilab bu sarvar kelgungacha kiyimlarini yechib tursichan bo'lib olib yugurib yuruvdi kanallar bo'yida. Bog'da ichiga kirib, vaqt shu vaqt shu yugurib yurgandan keyin ana sarvar keldi. Sarvar chaqiruvdi, keyin chiqdi. Bunga ham yig'lab o'sha gaplarni aytdi. Keyin o'shunchidan tursichan yugurib yurgan kanalda pastga tushdi keyin. Kanalda pastga tushib, men hech kimga kiram yo'q ekan, meni o'yin qilib yurgan ekan 1,5 yildan beri dedi. Keyin dedi keyin biz ota-onaga keraksan, bizga keraksan, o'qizga kerak bo'lmasang o'rtasi qilmay bitta qizga unaqa qilib deysa keyin man baribir hech kimga kerak emasman dedi. Orqasiga burilib turib sakrab yubordi. Uni ichida keyin biz yechindik. Diyorbek bilan ikkovimiz yechindik. Diyorbek birinchi yechini bo'ldi. U tashab chiqqandan keyin Diyorbek tashadi. Diyorbekni ko'rib shingdi. Qaytib chiqmadi. Keyin qayerga tashlashni bilmadim. Keyin Diyorbekni totib oldim. Undan keyin aqa-vaqa cho'xtardi. Shu chiqmagandan keyin shu 102ga telefon qildik. Domlalarimizni chaqirdik. O'qishdan keyin uyda o'tirsam, telefon qilib oldi Islomjon. O'rta kelmasa ham bo'lmaydi, Abdulaziz javobdi alamidan dedi. Ha, bo'pti, ketyapman, boraman dedim. Tezroq kel dedi. Xo'p deb telefonni o'chirdim. Keyin yo'lda kelyapti, telefon qildim. Joyida aytishdi, qayerda sanlar desam. Kanalda aytdimiz deyishdi. Keyin keldim. Kelsam, Abdulaziz meni quchoqlab yig'ladi. O'sha qizni gapirib, o'yin qilgan ekan deb. Keyin unga kerak bo'lmasa ham bizga keraksan o'rta o'zingni bos desam ha xo'p xo'p dedi. Keyin eplolmadik, Islomjon akamiz eplolmadik, bizni itardi, aq itardi, baq itardi. Keyin yechim oldi. Keyin Sarvarga telefon qildik, bunga telefon qilgandik. Bu ham keldi, bu kelguncha Abdulaziz bizdan qochib bog'da ichiga tushib ketib qoldi, arada ichiga yotib olgan ekan. Keyin biz ikkovimiz o'qtardik. Daryasa keyin bu bola keldi. Kelib turib chaqirdi. Abdulaziz chaqiruvdi, chiqdi. Chiqib turib bunga ham mana shu bizga aytgan gaplarni aytdi. Aytib turib keyin kanalda bo'yga tushib oldi.
kanalda bo'yga tushib oldi. Keyin ichimga qadrim yo'q ekan, kerak bo'lsa ekanman, 1.5 million qilibdi endi. Keyin Islomjon yo'q, bizga keraksan, unga kerak bo'lmasang ham, deb gapirdi, gapirdi. Keyin teradi, ushab turdi. Biz endi pastga tushmoqchi bo'ldi, shuni orqasiga burilib sakrab yubordi. Keyin men yechindim. Yechinib ketdim, 1 minut ichida yechinib bo'ldim, yechinib bo'lsam, yo'q suv tepasida turgan ekan. Suv tepasida turgan ekan, o'sha yoniga sakradimda sakrasam, suv tagiga kirib ketdim mana. Keyin suv tagidan chiqsam, suv tepasida ko'rinmadi Abdulaziz. Yana bir marta shing'ib, yana bir marta chiqsam, yana ko'rinmadi. Keyin chekkaga bir balo qilib suzib chiqib oldim. Bolalar tortib olishdi. Keyin bu men kiyingani tepaga chiqdim. Ular nariyaqa qarab ketishdi, svetlarim yo'q.